Mana yomg'ir suvlari bilan kanalizatsiyalar chiqdi. Endi bittasi ko'miri ketib qolibdi. Kanalizatsiya nimasi? Kosa tashalgan yer. Bu yerdan 3 ta truba ketyapti bu yoqqa. Ichkariga. 150lik yomg'ir suvga tashaldi. 150lik truba. Yomg'ir suviga. Yomg'ir suvi. Buyog'i. Mana 150lik kanalizatsiya trubalari, ularni tagida yana ikkita truba bor. Bitta hammomda trubasi, ikkinchisi hammom bilan tualetda, xullas, ikkita truba chiqib ketgan. Bu yog'i mana suvlar reviziyalar tashlalyapti. Bu yog'i kanalizatsiya yomg'irda suvlariga полный montaj qilinyapti. Endi bu trubani tagida mana yomg'ir suvi. Bu yerda yana ikkita truba bor. Mana birinchisi, ikkinchisi. Xullas, ikkita truba. Ikkita truba. Bittasi tualetga kirib ketyapti. Ikkinchisi bu yoqqa dushga. Bu yoqdan yomg'irda suvlar keladi orqa tomondan полный. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.